Шайтонның әскерләре. 24-нче кысым. Сехрнең төрле күренешләре. Сохта сехргәрлек хакыда ишеткәнмесез? Яни балалар өчен мөлҗәлләнгән ва үстиге карталарны яшырыш буенча содда фокуслар дип язылган сехрли сандыкчалар. Беләсезме, бу нәрсәләр һеч шубхасыз харамдыр. Nega deb so'rashingiz mumkin? Chunki bu narsalar sehrgar va sehrgarlarga bo'lgan qiziqishning ortishiga hamda ularga taqlid qilishga olib keladi. Sehrgarlik bilan shug'ullanishga bo'lgan istakni paydo qiladi. Oxir-oqibat esa shu kabi narsalarga yaqinlik hissini uyg'otadi. Oddiy qilib aytganda, bu narsalar haqiqiy sehrgarlikka olib boradigan ilk qadamlar hisoblanadi. Shuningdek, to'g'ridan-to'g'ri sehrga bog'liq bo'lgan ba'zi ishlar bor. Masalan, folbinlik, afsungarlik, choy qoldiqlaridan va qo'ldan fol ochish, astrologiya va yana yo'qolgan mashinani kim o'g'irlaganini yoki kimdir nima ish qilganini, o'tgan tunda uyingiz oynasini kim sindirganini aytib beraman deydiganlar. Munajjimlar bashoratini yozadiganlar va hokazo. Ana shularning barchasi sehrga aloqador ishlardir. Xush ekranlarda ko'rinish berayotgan David Blaine, Chris Angel va shu kabi boshqa TV yulduzlar va ular taqdim etayotgan ko'rsatuvlar. Bu narsalarni tomosha qilishchi. Ba'zi insonlar yuqorida aytilgan kimsalar o'z truklarini kameralar va studiyada turli kompyuter grafikalari yordamida amalga oshirishadi deb o'ylashadi. Hatto shunday bo'lganida ham bu kabi ko'rsatuvlarni ko'rish harom hisoblanadi. Shaxsiy taassurotlarim va bilimlarimdan kelib chiqib shuni ayta olamanki, bu kimsalar shubhasiz sehrdan foydalanishadi. Allohu a'lam. Ko'zbo'yamachilardan ba'zilarini misol qilib olsak, hattoki video tasvir orqali qayta-qayta ko'rib ham ularning qilayotgan ishlarini izohlash juda qiyin. Agar bu bir texnik vositalar natijasi bo'lgan deylik, baribir ham bu kabi ishlar taqiq doirasiga kiradi va bundan-da dahshatlisi Alloh taoloni va uning rasuli sallallohu alayhi va sallamni yomon ko'ruvchi bu kabi kimsalarni yaxshi ko'rib qola boshlashlikka bir sabab bo'lishi mumkin. Bu ko'rsatuvdagilarning ko'pchiligi haqiqiy sehrgar bo'lib, ularni tomosha qilishdagi xavfga jiddiy yondashish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, kimda kim bir folbinga borib gapini tasdiq qilmasdan qaytsa 40 kungacha namozi qabul bo'lmaydi. Kimda kim bir folbinning oldiga borsa, shu folbin aytgan narsalarni tasdiq qilsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan Qur'onga kofir bo'libdi. Bu masalani o'rgangan aksariyat ulamolarning aytishicha, sehrgarlar chiqish qilgan ko'rsatuvlarni tomosha qilish, kimlardir tuzgan munajjimlar bashoratiga murojaat qilish sizni ibodati 40 kun qabul bo'lmaydiganlar qatoriga qo'shib qo'yishi mumkin. Ularning aytayotganlarini tasdiq etish esa sizni iymondan ajratib qo'yishi, ya'ni dindan chiqarib yuborishi mumkin. Shunchaki tomosha qilish va 40 kun ibodatlaringiz qabul bo'lmaydi. Ular qilayotgan sehr, afsun, qora kuchlarga ishonish sizni dindan chiqarib yuboradi. Vallohu a'lam. Bu juda jiddiy bir masala. Nima uchun sehr bilan shug'ullanishadi? Ba'zida insonlarni sehrga qiziqtirib qo'yishadi. Avvaliga ular qo'llarining chaqqon harakatlari bilan ko'zbo'yamachilik ila boshlaydilar. Bir qo'lda nimadir yashiradi va boshqasidan chiqaradi. Keyin esa ular tomoshabinlarni yanada ko'proq hayratlantirishni xohlab qolishadi. Ba'misol narkomanga aylanadilar. Bu istaklar davom etaveradi yana va yana. Ishlar esa Vijjining shaytoniy doskasigacha yetib boradi. Bu orqali esa ular shaytonni chaqiradilar. Shayton esa bu kimsalarni tuzoqqa tushirgach, ularni yanada chuqurroq ketishga undaydi. Natijada esa haligi kimsalarning ba'zilari tasodifan sehrgarlarga aylanadilar. Ba'zi kitoblarni o'qiy boshlaydilar. Go'yoki er yoki xotinni yanada yaxshi ko'rdirish, ikki tomon o'rtasida nafrat uyg'otish, o'zining dushmaniga zarar berish uchun nimalardir yozib berish, ya'ni sehr qilish va shu kabi razil ishlarni amalga oshirishni boshlaydilar. Sehr bilan shug'ullanuvchilar turli xil bo'lishi mumkin. Kimlardir boy badavlat yoki mashhur bo'lish uchun, kimlardir jirkanch manfaatlar ortidan. Bunga yana to'xtalamiz. Ba'zilar tadarrujga qiziqib qolishadi.
ya'ni bosqichma-bosqich ko'tarilib borish tizimi. Bunda oddiy tryuklardan qandaydir damlamalar tayyorlashdan boshlaydilar, sekin-asta bundan-da battarlari. Natijada ular haqiqiy sehrga borib taqaladilar. Ha, ba'zi insonlarning qo'liga kitoblar tushib qoladi va bu kitobda yozilgan va qo'shtirnoq ichida yordam beruvchi ma'lumotlarga ishonib ulardan foydalanishga urinadilar. Ular haqiqiy sehr bilan shug'ullana boshlaganlarida esa qarabsizki shaytonning tuzog'ida bo'ladilar. Hozirda ba'zi elit kimsalar millionlab dollarlarni Amerikadagi talantlar, Britaniyadagi talantlar, ulug' sehrgarlarning sirlari kabi sehr illyuziyaga bag'ishlangan ko'rsatuvlarga sarf etmoqdalar. Aslida esa ular sehrning rivoji va unga bo'lgan qiziqishni orttirish uchungina katta mablag'lar sarf etmoqdalar. Buning ortidan esa ular ba'zilarining, ya'ni jirkanch sehrgarlarning nimalarga qodirligiga, hattoki ular ilohiy qobiliyat larga ega deya sizni qiziqtirib ishontirishmoqchi bo'ladilar. Quyidagi video esa sehrni targ'ib qiluvchi minglab ko'rsatuvlardan biri hisoblanadi va bu kabi ko'rsatuvlarning ortida yashiringan jirkanch maqsadlarga yaxshilab e'tibor bering. Because we are human, we all have special heads.